Hayotda turmushga chiqmaydi qizlar. Agar o'g'il bolani puli yo'q bo'lsa, mashinasi yo'q, turmushga chiqmaydi. Lekin o'g'il bola qiladi. Qiz bolani hech nimasi bo'lmasa ham qo'lidan ushlab uylanib olib chiqib ketadi. Biza shunaqamiz. 90% kerak bo'lsa, o'g'il bola shunaqa. Men javob beraman. Qiz bolani shundoqligicha yaxshi ko'radi. Kerak emas hech nimasi, lekin qizlar hayotda u narsani qilmaydi. Bolani puli yo'q bo'lsa, tan olinglar. Bolani puli yo'q bo'lsa, mashinasi yo'q bo'lsa, uyi yo'q bo'lsa, to'y qilishga puli yo'q bo'lsa, faqat nikohlansa, aqlinglar yetadimi? Yetmaydi aqlinglar. Umuman hayotda yetmaydi. 1%, 2% qizlar bordir. Mayli, turmushga chiqaman, hech nimasi yo'q bo'lsa deydigan. Lekin aqliga ham emas deydi дофига sini. Shuncha bolalar qo'rqib qolgan. Qizlarga nima kerak? Pul kerak, mashina kerak deb дохуя si uylana olmay yuribdi. Дохуя si. Sizlarni mana shu Instagram propaganda qilib, miyalarni qatig'ini chiqarib yubordi. Yuraveringlar, qizlar, yuraveringlar. Oxiri nima bilan tugashini o'zinglar ko'rasizlar.